Assalomu alaykum, hurmatli yurttaşlar. Bugün sizni e'tiboringizga respublikamizda osh tuzini yo'tlash masalasiga bo'lgan e'tiborni va olib borilayotgan tadbirlarni yetkazishni maqsad qilib oldik. Hozirgi kunda O'zbekiston sharoitida 56 ta osh tuzini yo'tlash korxonalari mavjud bo'lib, 46 ta karxona tayyor yotlangan osh tuzini qadoqlash ishlari bilan shug'ullanadi. O'zbekiston Respublikasida osh tuzini yotlashdan asosiy maqsad aholini yotga bo'lgan ehtiyojini qondirish. Siz bilan biz bilamizki, organizmda yot yetishmovchiligi juda ko'p muammolarga, shu bilan birgalikda ayniqsa yosh bolalarda aqliy zaiflikka sabab bo'lishi mumkinligi tibbiyot nuqtai nazaridan isbotlangan. Joriy yilni birinchi choragida respublikada aholiga sotish uchun ishlab chiqarilgan osh tuzini yotlanganlik darajasi tahlil qilingan paytda 45-50% holatlarda osh tuzini tarkibidagi yot miqdori mo'ljallangan miqdorga nisbatan kam ekanligi aniqlangan. 9% holatlarda iste'mol uchun ishlab chiqarilgan va aholiga realizatsiya qilinayotgan mahsulotlarda umuman yod yo'qligi aniqlangan. Albatta, bir qator tadbirlar olib borilishi natijasida keyingi paytlarda birmuncha ijobiy o'zgarishlar kuzatila boshladi. Xususan mana shu o'tgan davr mobaynida tarkibida yod miqdori me'yorga nisbatan kam bo'lgan ko'rsatkichlar 13-18% holatga birmuncha yaxshilandi. Bundan ko'rinib turibdiki, aholini yodlangan osh tuzi bilan ta'minlash bo'yicha tadbirlar samarasini bera boshladi. Hurmatli yurtdoshlar, hozir sanitariya epidemiologiya xizmati tomonidan osh tuzini yotlash ishlari doimiy nazoratga olingan. Shu paytga qadar 69 ta holatda aynan laboratoriya instrumental tekshiruvlarni jalb qilgan holda tekshirishlar o'tkazilgan va 58 ta holatda bu umumiy olingan namunalarni 32.5%ida aholi uchun ishlab chiqarilgan va savdo rastalarida joylashtirilgan osh tuzini tarkibida yod miqdori yetarli darajada emasligi aniqlandi. Aynan mana shu kabi holatlar qayd etilganligi munosabati bilan 74.8 tonna tayyor tuz mahsulotlari qaytadan yodlash uchun tashkilot va muassasalarga, ishlab chiqaruvchi korxonalarga qaytarilgan. Aynan bu kabi holatlarga yo'l qo'yganligi uchun 56 holatda hujjatlar rasmiylashtirilib, ma'muriy chora ko'rish uchun hujjatlar sudlarga taqdim etilgan. 4 ta holatda tashkilot va muassasalarni hujjatlari rasmiylashtirilgan holda bu kabi korxonalarning faoliyati to'xtatilgan. Shu paytga qadar yil davomida 11 ta tashkilot o'sha sanitariya talablariga nomuvofiq ravishda osh tuzini ishlab chiqarganligi uchun faoliyati to'xtatilgan. Hurmatli yurtdoshlar, demak, siz bilan biz osh tuzini xarid qilish barobarida uni yotlanganligiga alohida e'tiborda bo'lishimiz kerak. Hozir respublikada yetarli miqdorda, aniqroq aytsak 5063 kilogram kalli yadat mahsuloti bo'lib, shu davrga qadar o'tgan davr mobaynida 2 tonna 288 kilogram kalli yadat mahsuloti ishlatilgan. Demak, biz savdo rastalaridan faqat yodlangan osh tuzini xarid qiladigan bo'lsak va qo'lbola har xil avtotransportlarda, traktor pritseplarda olib kelib sotilayotgan yodlarni iste'mol qilishdan cheklanadigan bo'lsak, demak, biz farzandlarimizni kerakli miqdorda yodni olgan holda
aqlan bir yetuk bob kamolga yetishiga imkoniyat yaratib bergan bo'lamiz. Har birimiz o'zimiz salomatligimizga befarq bo'lmasligimiz kerak. E'tiboringiz uchun katta rahmat, salomat bo'linglar.